Alloh subhanahu va taolo 7 osmonni yaratdi, ulardan 7-sini tanlab oldi. Alloh taolo jannatni yaratdi, ulardan Firdavsni tanladi. Alloh subhanahu va taolo malaikalarni yaratdi, ulardan Jabroil, Mikoil, Isrofillarni tanladi. Odam bolasini yaratdi, ulardan mu'minlarni tanladi. Mu'minlaridan anbiyolarni tanladi. Anbiyolarning ichidan ulul azm minar rusul bo'lgan 5 ta payg'ambarni tanladi. Ular Nuh, Ibrohim, Muso, Iso va Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam. Alloh subhanahu va taolo yerni yaratdi. Undan Makkani tanladi. Oylarni yaratdi. Ramazonni tanladi. Kunlarni yaratdi, Jum'ani tanladi. Va Alloh taolo tunlarni yaratar ekan, bulardan o'ziga Zulhijjaning 10 kechasini tanladi. Val fajr va layalin ashr. Tongga qasam. Zulhijja oyidagi avvalgi 10 kechaga qasam.